Jack Daniels degan profildan domla bir obuv olgan edim. Nike brand, men bilmagan edim. Uni tagida Alloh yo'q deb yozilgan ekan. Nima qilsam bo'ladi? Domla iltimos, izoh bering debdilar. Agar o'shunaqa yozilgan bo'lsa, joiz emas. Uni yo'qating, yo'qotib yuboring yoki bunga o'xshagan narsalar ko'pchilik keyin o'zidan o'zi to'qib olib aytayapti ba'zi narsalarni. Bu yozuv bo'lsa joiz emas. Bo'lmasligi ham mumkin. Shuning uchun uni ko'rish kerak. Aynan o'sha yozuv bo'lsa bo'lmaydi. وانتشت روحي